Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Boshlangan yangi kun barchamizga muborak bo'lsin. Studiyada o'sha sizni qadrdonlaringiz Anvar Azimov va San'atxon Ermatova. Nihoyatda xursandmiz yana didor ko'rishib turganimizdan. Yetkazganiga, ko'rsatganiga shukronalar keltiramiz. Shu erkaklar gapirganda ayollar jim o'tirsa-da. Mayli, so'raysam. Men ham bir hafta tayyorgarlik ko'rdim. Assalomu alaykum. Omon-omon qachon boshlanar ekan? Yana Anvarjonni, San'atxonni shirin diydoriga to'yamiz deya bizni intiqlik bilan tomosha qilayotgan, kutayotgan muxlislarimizga sog'misiz, omonmisiz deya murojaat qilamiz. Xonadonlaringiz tinchmi? Kayfiyatlar qanday? Yana siz bilan yorug' tongni qarshi olganimizdan baxtiyormiz. O'choq qozonni qop ketdi-yu. Xalasini hal dastur davomida aytib o'taman. Juda ham so'z. San'atxon, qarang, kuzning shunaqa salqin, ajoyib ob-havosi hukmron, to'g'rimi? Tashqariga chiqsang, yana chiqqing kelaveradi. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Azizlar, kuz boshlandi, kuz davom etyapti. Mana Anvar Ajimov ko'chadan kelmayaptilar. Birinchi oyi o'z nihoyasiga yetib, ikkinchisini 5-chi kunidamiz. Bugun 5-chi oktyabr sanasi, haftaning 2-chi kuni. Seshanba. Soatlarini, daqiqalarini ham aytib o'tingda. Yo'q, ular shart emas. Gap shundaki, issiq kunlar ortda qoldi. Ana endi kuz-qish mavsumi boshlandi. Biz o'zimizni imkon qadar ehtiyot qilishimiz kerak. To'ppa to'g'ri. Shunday ekan, ko'cha kuyga, ayni mana shu paytda yumushlar bilan yoki o'qishga otlanganlarga biz oq yo'l tilaymiz. O'zingizni ehtiyot qiling, oilangiz uchun. Gaplaringizda jon bor. Axir biz muxlislarimiz bilan allaqachon qadrdon bo'lishga ulgurganmiz. Har holda ularga kerakli va foydali eslatmalarni har dasturda aytib o'tsak, bu foydadan xoli bo'lmaydi albatta. To'ppa to'g'ri. Shuni aytmoqchiman. Azizlar, darvoqa ijtimoiy tarmoqlar orqali bizni kuzatib, o'z fikr mulohazalarini bizga yo'llayotgan, befarq bo'lmagan barcha muxlislarimizga avvalo katta rahmat deymiz. Siz borsiz, ijodkor, muxlisni e'tibori bilan tirik. Muxlis ijodkorlar uchun go'yo qanot, San'atxon, ular bor ekan biz ijod qilaveramiz. Bu munosabat, bu iliq, haligi samimiy munosabat, bilasizmi, odam yashashga bo'lgan ijodga bo'lgan zavqu shavqini oshiraveradi. Boringizga shukr azizlar. Sizning e'tiboringiz va jo'yali fikrlaringiz kerak bo'lsa, haligi nima deydi, tanqidlaringiz ham biz uchun ahamiyatga ega azizlar. Shunday ekan, ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lishda davom eting. Yaqinlaring tanqid qilsa ham qilaveradi. Qilsin. O'rinli tanqid qiladiganlar bor, lekin o'rinsiz tanqid qiladiganlar ham bor-da. Mayli, har bir tanqidni natijasi yomon bo'lmaydi. Xo'sh, dasturimizni boshlab oldik. Bugun kimlar keladi? Qanday maslahatlar, tavsiyalar beriladi? Qanday sahifalar efirga uzatiladi? Mana shu 1,5 soat vaqt davomida tomoshabinlarimiz nimalarni ko'rib lolu hayron bo'lishadi, xursand bo'lishadi. Shular haqida gapiring. Albatta, har doimgidek sara maslahatlar, dilga yaqin bo'lgan insonlar bilan qiziqarli suhbatlar va go'zal kuy-qo'shiqlar naqd 1,5 soat davomida sizning e'tiboringizga havola etilishga tayyor. Demak, kimlar keladi? Anvar, men bugun ham aktyor, ham rejissyor, o'z ishining ustasi, Shaytanat serialidagi Shomil obrazi bilan ko'plab muxlislarni haligi yodida qolgan ijodkor, san'atkor Abduhalil Mingnorovni taklif etdim. Yashang, otangizga rahmat. Eshitishimga qaraganda, agar adashmayotgan bo'lsam, ular aktyorlikdan ketib, hozirda rejissyorlik bilan band ekanlar. Balki, lekin ularning yaxshi filmlarini ko'rganmiz va iqtidorlarga tan berganmiz. Omon bo'lsinlar, Abduhalil akani ko'rishga biz ham mushtoq edik, chunki anchadan beri suhbat qurmagandik. Bugun nasib etsa, ularning chiroyli suhbatidan, dilkash, xo'sha samimiy fikrlaridan bahramand bo'lamiz. Xullas, kino olamidagi yangiliklardan bugun xabardor bo'lishingiz mumkin aziz. To'g'ri, Toshkent kinofestivali qanday o'tdi, kimlar keldi? Bular haqida batafsil mana shu kino ijodkoridan bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh. Endi men ajoyib insonni taklif qilganman. Xuddi mana shunday Abduhalil akamizga o'xshab, butun hayotini san'atga bag'ishlagan inson, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rustam aka Karimovni taklif qilganman. Ularni siz o'sha kinofilmlardagi, seriallardagi, o'sha video filmlardagi ota obrazi orqali yaxshi bilasiz, xalqimiz yaxshi ko'radi, hurmat qiladi,
ovozlari ham bir olam inson. Ajoyib ijodkor. Ancha bo'ldi ular bilan ham gaplashmaganimizga. Bugun bahonada bir suhbatlashib, Didor Shirin dedi-yu, didorlashdik. Omon-omon kunda Didor Shirin bo'ladi. O'zi anchadan beri mana shu san'atkorni taklif qilaman deb rossa harakat qildim. Lekin yo'q, ular bilan bog'landim. Lekin hech ham shu vaqtlari to'g'ri kelmadi-da. Buni qarangki, uchrashuv aynan bugungi kunga nasib qilgan ekan. Juda ham soz. Demak azizlar, doimgidek bugun ham yaxshilar davrasida bo'lamiz. Ularning shirin suhbatlaridan, go'zal niyatlaridan bahramand bo'lamiz. Eng muhimi kun qanday boshlansa, u shunday davom etadi degan gap bor. Kunimiz inshaalloh yaxshi boshlanib, yaxshi insonlar bilan shirin suhbatlar bilan yorqin lahzalarga boy bo'ladi. Faqatgina boya men shu gapimni hamma telekanallardagi boshlovchilar yodlab olibdi. Biz endi u pultni uloqtirmaymiz. To'ppa-to'g'ri, yoningizda tursin. Yoningizda tursin. Chunki tanlov siz o'zingiz yaxshi insonlar biladi-da nima ko'rish. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Didi noziklar mening yurtim telekanalini va aynan omon-omon dasturini tomosha qilishadi. Otangizga rahmat. Shu joyda bir choy qo'yib yuboring. Xuddi yosh bolaga o'xshaysiz, Anvar. Shu maqtasa bor, erib ketasiz-da. Chunki hozir bizni tomoshabinlarimiz orasida yoshlar. Meni uka singillarim, do'stlarim tomosha qilyapti-da. Ularni xarakteriga o'tyapman. Siz holatdan holat, bunaqa narsalar tushunmaysiz-da. Sizga farqi yo'q. San'atxon deymiz. Moslashuvchan. San'atxon deymiz, san'atning S harfi ham yo'q. Siz qo'shiq borasida men bilan talashmang. Aktyorlikda nega sizdan o'tadigani yo'q? Bo'ldi. Azizlar, hurmatli jajji muxlislar, sog' omonmisizlar, kayfiyatlar, bog'chada opalar qanday? O'qishlar qanday ketyapti? Shular haqida gapiring. Ularni so'rashdan avval biz ularga bir multfilm qo'yib bersak, to'ppa-to'g'ri. Ular uncha-munchaga javob qaytarishmaydi. To'ppa-to'g'ri. Demak, birgalikda omon-omonda multfilm tomosha qilamiz. Marhamat. Azizlar, mening yurtim telekanalida omon-omon dasturi davom etadi. Biz barchaga yana bir bora xayrli kun tilaymiz. Bugun taqvimda 5-oktyabr. Vaqtni o'tishini qarang. Vaqtni o'tishini qarang. 2-kun seyshanba. Omadli seyshanba. Albatta. Ko'rib turganingizdek, biz mana Fayzli oshxonadamiz. Bu bejizga emas, sababi bizda tabib vaqti boshlandi. Bugun ajoyib shifokor va dietolog Kamilaxon Ishoqova bilan suhbatlashamiz. Ko'rib turganingizdek, qovoqlar ular bular. Men siz nazar tutganim yo'q. Men odamlar bizga qarayapti-da. Qovoq haqida suhbat qurar ekanmiz. To'g'rimi, Kamilaxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Dasturimizda xush ko'rdik. Bormisiz? Omonmisiz? Qayerlardan so'raymiz endi? Qovoqlarni terib yuribsizmi deyman-da? Aynan, mavsumi boshlandi-ku, shuning uchun eng yaxshi barra qovoqni olib keldim. Mavsumingizlar boshlanganini tabriklayman. Sog' bo'linglar. Qovoq haqida juda ko'p bora eshitganmiz, uni foydali jihatlarini yana bir bora yodgorsak, menimcha nur ustiga nur bo'ladi. To'g'rimi, Kamilaxon? To'g'ri. Qovoqli taomlarni yeyishni yaxshi ko'ramiz, lekin nazarimda uni foydali jihatlarini ham yaxshilab bilib olsak, menimcha foydadan xoli bo'lmaydi. Qovoq o'zi aynan qanday kasalliklar uchun foydali? Qovoq birinchi o'rinda vitamin mineralligi boy bo'lgani uchun bizni o'sha xastalikdan chiqqandan keyin, ya'ni immunitet past paytida immunitet kasalliklarga qarshi kuchimiz degani, o'shani oshirish uchun juda ham foydali mahsulot hisoblanadi. Qovoq shunaqa mahsulotlar turiga kiradi. Uni ham termik jarayondan o'tkazib, ham termik jarayondan o'tkazmasdan iste'mol qilsa bo'ladi. Termik jarayondan o'tmasa foydasi ko'proq bo'ladi. Aynan masalan, mana bolachalarimiz tez-tez kasal bo'ladi. Yoshi katta odamlar tez-tez kasal bo'ladi. Oshqozon ichaklarida muammolar bo'ladi. Ana o'shilar, shunaqa odamlarga bemalol foydali, mazali taomlar pishirib bersa bo'ladi. Bu parhezli mahsulotmi? Bu parhezbop mahsulot hisoblanadi. Qovoqni qanday usulda yegan ko'proq foydali? Endi pishirib yegan foydali. Yani xom yegandan ko'ra. Qaynatibmi yoki qovuribmi? Yoki parda pishiribmi? Bilasizmi, uni mazasi yoqsin asosiysi, lekin ko'proq shu duxovkada pishirganimiz, pechkalarda pishirganimiz yaxshi yoki dimlab pishirganimiz foydaliroq bo'ladi. Men qovoq sho'rva bilmayman, sizlar yeysizlarmi unaqa sho'rva? Eshitmagan ekanman, umrim bino bo'lib. Sho'rva qovoqni butun katta-katta shaklda qo'yasiz, solasiz. Shuna hil-hil bo'lib pishadi. O'shani o'zini yeganingizda mazza qolasiz. Qovoq juda foydali o'rtoqlar. Ko'plar yemaydi, lekin bu noto'g'ri. Qovoqni ham yeb turish kerak. Endi qovoqlar ham har xilda. Oshqovoq bor, to'g'rimi? Qovoq bor, oshqovoq.
qovoq shunaqa sabzavotlar turkumiga kiradi ki uni ham shirinli sifatida yesa bo'ladi, ham issiq ovqatlar masalan sifatida yesa bo'ladi, ham zo'r desert chiqadi deb bundan. Masalan, shamollaganda yoki qandaydir sut bilan yoki asal bilan dimlab pishirsa, mazasi qandoq bo'ladi. Yoki masalan sho'rvalarda yoki go'shtlar bilan dimlaganda qovoq ham solsangiz, shu taomni mazasi ham o'zgaradi va foydasi ham yana oshadi. Somsa shaklida ham yeyavorardik bo'lganda. Yo'qda. Yo'qda. Endi nima deydi? Pishirilmagan holatda yeyish mumkinmi? Mumkin. Salatlarga solsa bo'ladi. Bundan qirg'ichdan o'tkazib yesa bo'ladi. Qirg'ichdan o'tkazib bemalol. Yana suvini siqib ichsa bo'ladi. U ham foydali. Chunki bitta karotin degan o'sha vitamin A kabi vitaminlarga boy. Bu esa teri uchun, sog'liq uchun, immunitet ko'tarish uchun, ko'z nuri ravshanligi uchun juda ham katta foyda bor. Xotirasi ham suslashayotgan odamlar ham ko'proq yeyish kerak. Xotirasiga ham foyda. Xotirasiga haliga xotirasida birozgina aziyat chekayotganlar mana bu urug'idan yeyish kerak. Qovoqni urug'idan. Sizga bugun hadiya bu. Endi Kamila xon, sizga bir savol. Bozor rastalarida bugungi kunda do'konlarda qovoqlarni mana bunday shaklda qulay qilib kesib, o'rab, sotishga tayyorlab qo'yish kende va mana shunday bir jarayonlarda biz ranglariga ham ko'zimiz tushadi-da. Qaysidir qovoq oqroq rangda, qaysinisida sariq, yana qaysi biridir mana bunday qizg'ish. Buni rangi nimani anglatadi? Rangi bu turiga va kelib chiqishiga shunga bog'liq bo'ladi. Bu savolingizni dehqonga berdingiz aslida. Lekin shifokor sifatida aytaman, shifokor dietolog sifatida bu chiroyli bo'lgani bilan foydasi bunda ko'proq. Ya'ni rangiga qarab chiroyli bo'lsa, demak foydalisi ko'proq deya olmaymiz. Balkim qanaqadir kimyoviy moddalar qo'shilgan chiroyliroq qilish uchun, lekin mana oddiy va shu ko'zga ko'rimsiz bo'lgan qovoqlar foydali bo'ladi. Qanday insonlarga qovoq yeyish tavsiya etilmaydi? Bunda qovoqda qand moddasi ko'p bo'lgani uchun, qandli diabet bo'lsa, ortiqcha vaznli odamlar bo'lsa va oshqozon ichagida masalan disbakterioz degan kasallik bor. Ya'ni bu qanaqa namoyon bo'ladi? Ovqatdan keyin qorin shishadi, dam bo'ladi, ichki tiqishga moyillik bo'ladi. Shunaqa odamlarga tavsiya qilmasdim. Shuning uchun unaqa odamlar yeydi, lekin salgina kamroq. Lekin qovoq shunaqa sabzavotlarga kiradiki, ba'zi oshqozon ichak xastaliklarida uni hattoki urug'i foyda bo'ladi. Hattoki urug'ini o'sha ustidagi qavati bilan yesa bo'ladi bunda. Masalan, gijjaga qarshi foydaligini ham ko'pchilik biladi. Bunda buni urug'ini ochgandan keyin yashil plonkasi bo'ladi. Shu bilan yeyish kerak. Shu yashil plonkasida gijjalarga qarshi moddasi bo'ladi. Shu plonkani olib tashlabman endi. Keyin buni xomligida yeganimiz yaxshi. Ko'pchilik kimdir qovurib qo'yadi-ku buni. Qovurib qo'yadi. U faqat mazasi uchun, lekin foydasi bo'lgan bo'lishi uchun qovurmaslik kerak bo'ladi. Demak, qovoqni nafaqat o'zi, balki mana urug'i ham, danagi ham foydali ekan. Tongni agar biz shirq qovoq bilan boshlasak, kunduzi qovoqdan sho'rva qilsak, kechqurun qovoq ichiga go'shtni shu maydalagichdan o'tkazib, ichiga guruch, qiyma shaklida ichiga qilib dimlab qo'ysak, mana sizga tayyor. Qovoqli kun. Oddiy ko'rinishi mumkin. Biz faqat nazar pisand qilmasligimiz mumkin, lekin chet ellarda qovoq mahsulotlarini juda yaxshi ko'rishadi. Bu to'tiyo, anavi. Ko'zlarida to'tiyo qiladi. Endi Rossiyaga borganimizda O'zbekistonda endi poliz mahsulotlarini buni doston bo'lib ketgan hammaning tillarida shuni yaxshi ko'rishini, tarvuz qovoqlarimizni, qanchalik yaxshi ko'radi. Biz ham mana shuni ular biladi foydali ekanligini. Shuni ham bilishimiz kerak, qovoq mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilishimiz kerak. Mana shuni rozi bo'lasiz, buni uyga olib ketaman. Bir uyda somsa, qo'l bola somsa bo'lsin. Pishirsalar kelin pasha berib yuboradilar, to'rtta to'rtta. Albatta, albatta. Ichiga ikkita dona kichini quyruqchalarini ham sovurish kerak. Bo'ldi. Ana u odamni nima deydi? Immunitetni ko'tarib, kuchli qilib. Baquvvat. Haligi Zabardast. Zabardast deydilar. Kichkina tabi filmida haligi rahmatli O'zbekiston xalq artisti qahramonimiz Zikr Muhammadjonov aytganlari, Zabardast, baquvvat deb. Xuddi shunday bo'lamiz. Bo'ldi. Hozir bugun bizning suhbatimizni tomosha qilib uy bekalarimiz turmush o'rtoqlariga qovoq ola keling deb xoinoxoyga qo'ng'iroq qilishyapti yoki ko'chaga otlanayotgan bo'lsa, ularga buyurtma ham berishga ulgurishdi. Qarang-a, sizlar buyurtma berishga juda ustasizlar lekin. Faqat olib kelib berish u yigitlarimizga bog'liq. Albatta, biz bugungi qovoqlar uchun qovoqlar juda ko'p. Endi qovoq uchun pishirib berish kerak-da ovqat. Ana. Xullas, bugungi suhbatimiz doimgidek hamma uchun birdek foydali.
va kerakli bo'ldi nazarimda. To'g'rimi Anvar? Albatta, hazil huzul bilan bo'ldi-yu, lekin yo, bu jiddiy aytayapmiz. Qovoq mahsulotlari aynan mana immunitetimiz kuzda sal tushadi, ha? Haligi himoya zo'r u qadar ishlamaydi-da, ishlolmaydi. Shu ma'noda bu mahsulotlardan ko'proq iste'mol qilishimiz kerak, imkon qadar albatta. Aslida bolalarga haligi ko'chadagi shirinliklarni xarid qilib bermasdan, mana shu qovoqni ham tez-tez aytganlarida asal qo'shib pishirib berilsa, qarabsizki tayyor shirinlik. Hayot ham asal bo'lib ketadi. Shunaqa. Sog' bo'ling Kamilaxon, ishlaringizga omad, muvaffaqiyat. Mana shunday kerakli va foydali mahsulotlarni topishdan, ularni muxlislarimizga ilinishdan aslo charchamang deymiz. Rahmat. Aman bo'ling. Sog' bo'ling, tashrif uchun rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, biz esa yaxshi kayfiyatda davom etamiz. Hozir navbat kichkinagina eslatmalar, muhim tavsiyalar, ya'ni reklamaga. Undan so'ng esa uzoqlashib ketmang. Tongi tabassum sizni bizni qarshi oladi. Mazza qilib kulishamiz. Tesha tegmagan latifalardan bahramand bo'lamiz. Tomosha qiling. Azizlar, siz mening yurtim telekanalida omon-omon dasturini tomosha qilyapsiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, biz ana endi faizli mehmonxonamizga tashrif buyurdik. Chunki buni sababi bor. Albatta, xayrli va go'zal sababi bizni kutilgan mehmonimiz tashrif buyurdilar. Biz juda xursand bo'ldik. Bu ijodkor bilan anchadan beri suhbat quramiz degan niyat yurgandik. Bugun nasib qilganidan behad mamnunmiz. Ularni yaxshi taniysiz, hurmat qilasiz, ijro etgan obrazlar orqali nima deydi? Ko'plab insonlarni ko'nglidan munosib o'rin egallagan. To'ppa to'g'ri ustoz san'atkorlarimizdan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rustam Karimov bo'ladilar. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Xonadonlar tinchmi? Xudoga shukr. Faoliyatingiz yaxshimi? Rahmat. Rollari bir olam. Qarang. Ovozlari bir olam. Sog' bo'ling. Xursand bo'ldik ko'rib. Va nihoyat vaqt topdingiz biz uchun. Sog' bo'ling. Qayerlardan so'raylik Rustam aka? Syomkada edik, Soqovda edik. A, yo'q-a? Serial. Serial. Eh, tinib tinchimagan odamlar. Yaxshida, ijodkor shu syomkalar bilan, spektakllar bilan, kino bilan tirikda. Yo'qlamay qo'yishdan Xudoni saqlasin. To'g'ri. Sog' bo'ling, kerak bo'lib yashash hammamizga nasib qilsin. Endi biz esimizni tanibmizki, teatr va kinoda otalar so'z aynasi ko'rsatuvida hayotiy obrazlarni, rollarni talqin etib kelasiz. İlk savolim, nimaga ko'pchilik rollaringiz g'amgin va hoqsor? Rollar. Bu rejissyorlarının sizge bergen vazifası mı yok ki o şey icadizdeki kırram yok ki bu karakter mi? Yok. Başkaca roller hemen var. Şimdi taşkı kıyafam çünkü maskesi gereğidir. Şimdi işte Ali'ye mırabızı ki umru uzağı olsun. Sağ olasın. Kitmek salbiyle beri vurdular. Mırabızı ki o da ne yaman kurup kola değil. Sen de salbi yaş çıkardı. Sen hop degin. Sen hop degin. 66 yılda yırkımırlığında mahallemizde Şükür Buhan'ı küçük geldi. O şey kişinin talim terbiyesini aldım ben katta bugünlendi. İnski kırvatken de Şükür ki kapırımın hem Rustam'ı yatırken. O şey kapırı okup, Rustam'ın monologunu okup, ben İnski kırgen ben. 5-6 yıldan keyin, ben yaş var tiyatrıda işlerdim bu payette. Çünkü iki olsam, işin altı durgana geldi, gelmezdiysem, ''Man sanki salak bayını bergen bolardım.'' dediler. ''Nemege, bu ne kadar?'' dediler. ''Man uzları kapıra teyallet geldi.'' Şimdi inşke kırgen ben. Bir şahsiyden kegen, ''Man sanki salak bayını bergen bolardım.'' dediler. O şey taşı kıyafada kip çıkıp gapırdılar mı şu gapı? Ve şunu icra ettiyiz. Ben Alişer Novay'da Macid'ini oynayken ben. Yaş görerdim şu rolle. Aleyke, yani demek ki salbi rolü oynaş kıyırı. Uzda yok, halatlarını, karakterlerini topuşken mecbursuz da aktör. Koparra bu sen bir tane sen eti bir yere spektakli kit vattı. Mansur Roşan Cöyrek oynaydı. Ma, bana bu tülle üzükünü ol. Burası en kuzu açıladı. İçki zahar yöğlen geldi mi? Şu gapı gapirgen deken birinci kartla bitesi keşiresliyim. Ha ona yine falan kadar, anı yanıya çıktı dedi. Bütün zritil eşitti.
bizi hem yeşti. Yani Roshan Gavrin başına kulüye atıptı. Ana kalıp. Ben etmişim ki, onu o halattan kep çıkıp ana ağzına başına gap geldi. Lakin, demek yaşı oynayken bu sen kereyi ki, nefret uzatılırken bu sen kereyi ki, şu gapı sezmek halde gapı vardı da. Şu gün geçe yaş kurganı olduğunu bir tanesi için Macid'den buladı. Bolaligimizden Anvar, bilasiz mi otalar sözü aklının kozu korsatuvunu korganımızda. O'zi bolamiz, lekin televizorni qarshisiga mixlanib o'tirib olardik-da. To'ppa-to'g'ri. Nimadir tortardi-da bizni. Yo, o'zi nomi ham otalar so'zi aqlning ko'zida, hozirgi yoshlarga qo'yib bersiz ko'rmaydi-da. Lekin biz o'sha payt ko'rardik-a, shuni yig'lardik ko'rib. Endi yaqinda bir yosh yigit telefon qildi. Men otalar so'zi aqlning ko'zini yangi rejissyorman. Siz ko'p o'ynagan ekansiz, men ham o'ynayman dedi. Ma'lum dedi. Agar ben bo'lmasam dedim, ishxonaga proxodnoyga ssenariy tashab ketinglar, o'qiyman dedi. Yo'q, hozir men telefonda sizga yetib beraman. Voy, voqeani. Nimani yetib berasiz dedi. Bo'ladigan voqeani dedi. Yo'q dedi. Ke menga qaranglar dedim, orqa ovozdan eshitdim dedi. Murobasiga dedim, bir hafta 10 kun avval teatrga kelardi. Sen mamını, sen mamını unisan. Ertege repetisyadan kigin, maçta repetisya kılamız dedi. İki metre repetisya kılardı. Kigin siyonkaya borardık dedi. Kigin keçirası otala sözü ne makuvasıyla sıra dedi. Aktörü mu attı, aktör bu mesela mu ne attı dedi. Adamla otala sözünü kütüşerdi dedi. Kanı o mavkı dedi. Mucize bir kayta kayta kayta. Ben Ali ki, Mirobozak yana salbiyimsa, sen anu hatlarını okuyun dedi. Hat gelirdi otalar sözüge, maşın çıkardı. Yozardı, yozardı. Uşa asasını Mojdep'i yozardı. Bu faktik asasla engeliydi. Hayati vakiyordu. Şunu için Tomas Epey'in kalbinden uğrun olardı. Topa doğru, topa doğru. Alege şükür bu hanım, bu ayvanı bari dedi. Komri yormadı, Alakam Rayev'le kilişerdi. Şükür ki amamda kreslide oturup, senaryo okuşardı. Ben bir şeyde karar oturardı. Oğuk bugün yakın, hiç şükür ki, ne deyilsin size? Şahsızdır dedi. Çoğun en yolu kırık ki, ben yok ama kendim bilirdim. Çoğun en tarak tarak kırık, çoğun çıkardı dedim. Yani ben ne bana oynayışım gereğim ne deydi. Bir yer soğudu okuduk ki senaryini, anakı size. Ya yok. Bu miydi dedi. Senle kabinet oturuyoruz yani senle. Bunda hayat yok, hayat. Dedi. Uşun koşup, otalar sözü demez, kub seriyallerde hem kemiyeti yazılgenlerse hayatı yok. Ali şirası yok. Şirası yok. Mazakla dedi, aktör mazakla dedi. Yok, Tomas Epey'in bir hafta avval kütü dedigenlerse yok. Şunun için Ali ki muhafkaya künden künge çüşüp git yaptı. Yüz mü yüzdeki bu? Oha, mürabazı yakınakıydı. Musikasından tartıp, uşa korsatuğunu hatta ki boşluğuçsu, boşluğuçsuzun gapiradigan mavzusu, kahramonlar. Oxiridagi kadr vaqtida Mojda opamni yozayotganlari, ijodiy jamoalar, ijodiy jamoalar hammasi oxirigacha ko'rardi. Lekin hozir moda bo'pti. Aktyorli o'ynab o'tganda suplyor esib turadi so'zi. So'zi yotlamaydi, mirobasiga nima qilardi? Bir hafta avval berganman, nima qilding sen? Ikkinchi chaqirmasdi. O'shandan keyin aktyorli Abdüşü oynardı, Tomas Epey'im şunun için kurtardı dedi. Hayatı. Ki, sıfat kemeyip git yaptı dedi, sıfatı. Sıfatı, sıfat kemeyip git yaptı. O şimdi otalar sözü aklını kozdu. Bunların icra etken rollerini korup, ozu bolaman. Rahmım gelip yığılardım de. Kaysılı. O şu obrızları gidi. O şu kinelgen, hoksor insanların obrızını yaratkarlar da. İşanıp yığılardım. Ki onamga onajon shu odamni topinglar, shu odamga yordam kerak deb murojaat qilardim de. Hozir o'ylasam, endi bu hammasi o'zi nima deydi, sahnalashtirilgan asar bo'lar ekan. Buni qarangki, sizning rollaringizni hammasini yaxshi ko'ramiz. Hammasida ma'no bor, mazmun bor, aytmoqchi bo'lgan gapingiz bor. Lekin shu bilan birga dublajda ham sizning ovozingiz baribir o'z o'rniga ega. Ayniqsa multfilmlarga shunaqangi ovoz berasiz, uni qahramonlarni shunaqangi yana jonlantirasiz. Maza qilib ko'ramiz-da, katta bo'lsak ham. Savolim shundan iboratki, bugun ham dublajga vaqt topa olyapsizmi? Endi yana to'g'risini aytaman, men o'zi to'g'ri odamman-da, to'g'risini aytadigan bo'lsam, hozirgi kunni
dublyaj bo'lmaydi dedi. Bu azvuchka. Sinxroniy azvuchka. U dublyaj u boshqa edi. U boshqa edi. O'sha Bora Haydarovlar ana ular dublyaj qilardi. Hamza teatrini hozir Milliy teatri 20dan ko'pi o'sha dublyaj orqali tirishiy qilardi. Kechalari ishlashardi. Ali tramvay qaytadi-ku, tramvay to'xtagandan keyin dublyaj boshlanadi ertalabgacha. Ana u dublyaj edi. U rejissyorning talabi. Aktyor filmdan film o'zi boradi. Har bir narsadan olib. Dublyaj ko'p zo'r narsa. Men Hamza akani rahmatini ishlaganini ko'rganman. Qarab o'tirsam, Bora Haydarov rahmat Hamza xon dedi. Hamza kim dedi? Yo'q, yo'q. Hozir. Çıktı da gazeteni aldı, bundan kadar çiçekimden yağıştırdı. Kayın bitti yazıcı geldi dedi. Yazdı dedi, işte dedi. Beni yendi böyle dedi. Çıkıp gitti. Şunu halal işleşe dedi. Uçta zaliydi o bir filmde. Mahmut'a işle battılar mı? Eşin aldı asin turardı. Ki anı iki avu tabi. Maşnak alan yürü vardılar, kum boyu. Hamza'ya dublajda. Demek bugün yukun dublajdan konuluyunuz olmuyor. Yok, yok, yok. Çakırıp duruşalım ozu? Yok. Alege, o ovazı anaka smekene kadar düşündü be, o cümleka kubnaz talep kalemeydi. O, bana ahire gitse, o şey Mukammer Rahim ve Yoldaş Atı Karimifle, Komal Ökele. Ya, sen aktörü oyunu vatken karen, o ne madu vattı? O şeyini bundan çıkarıp bergen, ovazı indi bergen. Bir takın elad, ikinci aktörüm usib borardi. Kinodan kinoga. Hozir mana Mukammer opa qaytdilar. Chaqiryaptilarmi qanaqa? Borib turibsizmi? Ertaga xudo xolasa 2 da kutadilar. Ha, ertaga? Ana, ana. Biz xursandmiz bundan. Yo. Uma aliga mana anchadan beri bir narsani aytmoqchi yuribman. Balkim o'rinmasdir. Mana ayoli yaxshi bilishadi. Mana shu oshxona bo'ladigan bo'lsa, oshxonada mam 10 yildan beri mam shikob turgan bo'lsa, anaqa bo'lsa, ayollar hech bo'lmasa ma'lum bir 2-3 yildan keyin joyini almashtirib qo'yishadi. Ko'zga anaqa yangilik bo'lishi uchun. Endi mana bizning teatrga 110 yil bo'lyapti. Har kuni osh yishim mediga tiyadi-da. Mediga tiyadi. Shuning uchun mana aliga endi Bahodirga o'tib ketdi. Yosh yaxshi ma'noda xuligan rejissyor kerak deyman. Yaxshi ma'noda xuligan rejissyor kerak. O'sha aliga men futbolga sal qiziqamanda. Mana biz bilgan o'sha Abdurayevlar, Krasniskiylar, yo'qsa anaqa bo'lsa, masalan Maradona to'g'ri emas hozir. Masalan Messi zo'r o'yinchi. Ronaldo zo'r o'yinchi, lekin kaliteli o'yin hozir. U zamon shunga taqozo qilyapti. Bitta igrok zo'r hech narsa qila olmaydi. Shunga o'xshab biz ham bir joyda o'tirib qoldik-da. Nimanidir o'zgartirish kerak. Ijro uslubini, qo'yish uslubini nimanidir o'zgartirish kerak. Hozirgi yoshlar bilan qarab o'tirsaz, o'zgargan, o'zgan. Informatsiya ko'p kutdi. U kanal bo'lsa, bu kanal, bu kanal undan o'g'iradi. Bizani tomoshabin, bizani mahsulotimiz tomoshabin chunki. Ertaga tomoshabin kelmasa bu mahsulot kimga kerak bo'l? Shuning uchun otni voqeiroq qamchilash kerakmi deyman. To'g'ri. O'sha aliga futbollarda bir xil trenerlar bo'ladi, ular yuradi. Yosh-yosh o'yinchilarni qidirishadi. To'g'ri. Shunga o'xshab bizada ham tomoshabin nimani talab qilyapti bu yoshda? Nimani anaqa qilyapti? Shuni hozirdan biz harakat qilishimiz kerak. Bu ketishimizni qo'yaversak, qo'yaversak, mana 50 yil, 100 yildan beri oshyotimiz. Osh ham jonga tegadi-da. Nimadir o'zgartirish kerak o'sha edi. Yo, men bu aytmoqchiman, bu aktyorlik anaqalarda aytaman, o'sha baribir stanizatsiyaga anaqasiga qaytadi, o'sha ko'rish, eshitish ana. Lekin ijro uslubida o'zgartirish kerak. Har bir davrga u davrlar, masalan, boylik xizmatini qo'yadigan bo'lsa, 2 soat taraqlatib dekoratsiya qilish hozir shart emas. Shart emas. U davr esa boshqa edi. Tomoshabin 3,5 soat, 4 soat spektakl ko'rardi. Orasida parda yopilardi, yarim soat taraqlatib dekoratsiya qilishadi, keyin anaqalardi. Hozircha unaqa shart emas. Element bersa bo'ldi.
Vabrajini olib ketadi tomosha bir. O'zi tasavvur qiladi. San'at kor borki, mashhurlikka, yulduzlik shoh supasini eng yuqori cho'qqilarini zabt etishga harakat qiladi, intiladi. Lekin sizni ijodingizni kuzatar ekanmiz, siz mashhurlikka intilmagan san'atkorsiz, ijodkorsiz. Siz shunchaki o'zingiz jon dildan yoqtirgan kasbingizda faoliyat yurityapsiz, to'lib toshib ijod qilyapsiz. Ko'pchilikka o'zingizni o'sha ijro etgan rollaringiz orqali o'rnak bo'la olyapsiz, saboq beryapsiz. Men yana ochig'ini aytaman. Men intervyu berishda, mamlakat uchrashuvlardan ko'p yoqtirmayman. Sababki, men ochig'ini aytaman. Sababki, men o'zim ishimni qo'yaman, aktyorlik vazifamni bajaraman, buning uchun oliy olaman. Lekin yo'q joydan bunyod qilayotganlar bor. Mana misol uchun 5 hektar yerdi, 5 hektar yerga urug' qadab, ko'kartirib, hozir mana qovumi, tarozimi, qovog'imi yechdi. Ana ular hurmatga sazovor. Ular intervyu olish kerak ularda. Biz vtorichniy ish qilamiz. Oybek misol uchun yozgan, Oybek Abdulla Qodiriy yozgan, ular ko'rib, bilib yozgan. Biz qaytar ana ular yo'q joydan bunyod qiladi. Ana ularni qancha izozisi bo'ladi. Shu jumladan paxtani ham. Bitta chigit qadab, uni ko'kartirib, ana ularga hayrat bersa bo'ladi. Shu dadi bilaman-da. O'zi intervyularingiz ham kam ekan. Juda men xo'p deyman-da, anaqa ham qilmayman. Uncha qiziqmaysiz. Sababki mendan ko'p mehnat qilgan, mendan anaqa bo'lgan e'tiborga, hurmatga sazovor odamlar bor. Bor. Kechirasiz, misol uchun bitta qo'ydan boqib, kishini qo'zi olib, qo'zini qotta qilish, u nemas ana ularga hurmat qilish kerak. Yo'q bo'lsa, mana tep-tekis yer edi. Hozir 2-3 oyda 9 qavatli imoratda quruvchilar. Odam hayron qoladi-da. O'shani u Argentina yo Braziliyadan kelib quriyotgani, o'zini o'zbeklar quriyotdi. Qarab tur, ya baraka topsin, ya baraka topsin. Anunga hayratlansa bo'ladi. U yerda odamlar yashaydi. Odamlar uchun qilinmoqda. Mehnat odam ulug'laydi-da. Yashang, mana shu kamtarligingiz ham, mana shu oddiyligingiz ham bizga o'rnak. Bir safar men shu nima deydi, Xadir tomonda sizni ko'rganman-da, paytlar endi bu soha kirib kelayotgan yillarimiz edi. Shu borib nima deydi, qo'lingizni siqib salomlashgim kelgan. Unda siz yoningizda odam bo'lganmi, xullas ko'risha olmaganman-da, lekin shunaqa yurishlaringizda, ketayotganingizda o'zida qandaydir fikr bilan ketayotganingizni ko'rganman-da. Aktyorlar hamisha shu o'y bilan, qandaydir fikr bilan yashar ekan-da, ijod bilan orada bir ko'rinmay qoldingiz. Teleekranlarda ham, teatrda ham menimcha tanaffus qildingiz-a? Yo, men xafa bo'ldim. Kimda? Televizorda bir narsa olindi. Telefon qilinishdi dedi, men aytdimki, men o'shasiga quriyapman dedi. Oshig'ini aytdim, men xafa bo'lmayman dedi. Boshqa safar ana qilaylik, taqdir yo'llari degan narsa olindi. Shunda keyin telefon qildi. Ergash degan reysi bor edi, Rustam aka, siz xo'p deb ana qiling. O'shasiga bir yog'ini ko'tarar dedi. Keyin ukamga shunaqa shunaqa deb olsa, bola qoling aka dedi. Mana kimni o'tmagan 3,5 oy qiynadi. Har kuni ertalab olib ketadi. Chochim oqartiradi, aytsangki, ana qiladi. 3,5 oy. 3,5 oydan keyin bir kun anaqa qilsam, buxgalteriyaga borsam 58 so'm yozibdi. 58 so'm? Men giroyni o'ynaganman. Yaxshilab qarang desam, mana 23 so'm anaqasiga, syomkasiga, 27 so'm ozvuchaniyasiga. Uchastkasi bir yog'ini ko'taradi degan odam. Yomon xafa bo'ldi. Endi nima deyman? O'sha tomon bu. Keyin bir haftadan keyin telefon qildi Ergash. Rustam aka bugun Xo'sayev ko'ryapti, bir geroy o'ynagansiz, kelib ketasiz. Rustam anaqa Ergash dedi. Bo'raladim dedi. Hozir men shu yerda bo'lganda masalan bir narsa qilardim dedi. Sen shunchalik aktyor qo'rqyapsanmi dedi. 3,5 oy qilib 58 so'm yozdingmi dedi. Jim bo'lib qoldi. Men sendan so'rayapman dedi. Undan ko'ra tekinga o'ynab bergan demaysizmi dedi. Rustam aka, siz 58 so'm olibsiz, biz o'shani ham olganimiz yo'q dedi. Keyin bilsam u boshqa narsa bo'lgan ekan.
sponsor bor ekan, ana qilgan ekan, bittasi yeb ketgan ekanda natijada qaytib olishgan ekan. O'shanda ham xafa bo'ldim. Televizorni chaqirsa ham bormadi, kino chaqirsa ham bormadim. Oradan 3-4 yil o'tdi, keyin qarasam, "Osha qolib ketaman." Ha, shunda. U o'tib ketdi, davor dedim, menga anaqa deb. Endi siz gapingiz ham to'g'ri. Ozod Sharofiddinov deb bitta gapi bor. Odam mehnatiga yarasha maosh olmasa, maoshiga yarasha ishlaydigan bo'ladi. Endi bunday paytda ish unumdorligi ham tushib ketadi. Sizni hayotga bo'lgan, haligi kasbga bo'lgan mehringiz ham tushib ketadi-da. Mana hozirgi kunda ham 4 ta film syomka qatnashganman, azuchkalar qilganmiz, hali pulim daragi yo'q. Mana shunaqa moda bo'lib qoldi hozir. Aktyor ishlatib olish. Balki oldindan kelishib olish kerakmi-kan? Balki. Endi haligi biz ishonib anaqa qilganmiz, shartnomaga keyin oxirida qo'l qo'yamiz. Birinchi shartnoma tuzish kerak ekan. To'ppa-to'g'ri. Ya'ni u tarafiga biz bormaymiz. O'sha uchastkangizni bir tomonini ko'taradi degan odamni hasharga chaqirmayapsiz-da keyin. Bir tomonini ko'tarish bor. Mayli, beramiz. U ergashda ham ayb yo'q ekan. Hozir mana Shukr aka, Burxonovlar, G'ani Azamovlar deymizmi, Nabrahimovlar qator mana shu ustozlarni sanasak, albatta ularni bitta emas, ikkita uchta yarq etadigan, xalq o'shan bilan eslaydigan rollar bordi. Har bir ijodkor bizning sohamizda ham xuddi shunday. Mana ustoz diktorlarimiz, suxandonlarimizni nomlarini eslashganida, shubhasiz o'sha ko'rsatuv orqali eslashadi-da. Shu ma'noda biz yoshlar ham niyat qilamiz, sizdek havasdamiz, ustozlarni yo'lini bersin deymiz. Iloyim, iloyim. Katta rahmat sizga. Vaqt ajratib bizni iltimosimizga labbay deya uchastkalar bitib ketibdi-yu. Hozir aytmoqchidim, mabodo bitmagan bo'lsa hasharga boramiz. Yo, o'g'illarni, farzandlarni sog' bo'linglar. Ha, farzandlar nechta aytmoqchi so'rayman. Farzandi 3 ta. Yashang, baxtini ko'ringlar. To'y qilganingizda biz bir yo'qlab qo'ysangiz, yoningizda turib, ustozga xizmat qilish nasib qilsin. Ishingizga rivoj. Ben doim ko'rib boraman. Rahmat. Aliga mana hozir ham anaqa qilayku. Yumori ton kiydi. Ton kiydi. Buni hamma tushunmaydi. Men shu qotaman-u, qotaman. Rahmat, rahmat. Sizda insonda bunaqa ta'riflarni eshitish bizga baxt. Umringiz uzoq bo'lsin. Tani joningiz sog' bo'lsin. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, ijodingizni ham hurmat qilamiz. Sizda o'z ishini fidoilari bor ekan, hali oldinda salmoqli rollar muxlislarni kutyapti. Iloyim nasib qilsin. O'zingiz orzu qilgandan ham kattaroq rollar, qamrovi keng bo'lgan obrazlar nasib qilsin. Biz ham o'shanda yutuqlaringizni ko'rib quvonib, mana studiyalarimizga taklif qilib, diydor ko'rishib, omon-omon kunlarda suhbatingiz olish nasib qilsin. Omon bo'linglar. Omon bo'linglar. Tashrif uchun yana bir bor rahmat. Katta rahmat. Biz esa azizlar, huquqiy savodxonligimizni oshiradigan TV Yurist sahifasi bilan dasturimizni davom ettiramiz. Lekin undan avval bizda doimgidek reklama. Yana reklama. Albatta.